Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Mene Allah Ta'ala'ya bir adet şükürler etmemiz kim? Yurtumuzda istiklal şerafeti bilen hem dini hem milli kadriyetlerimiz kayıta tiklenmekte. Bizim halkımız başından köp sınav günlerini ötkezgen. Aynısı ötken asırda bizni yurtimiz boshqa bir mamlakatga qaram bo'lganligi tufayli bu diniy milliy qadriyatlarni ado etish, rivojlantirish, taraqqiy ettirish juda qiyin bo'lgan. Mana istiqlol sharofati bilan alhamdulillah buyuk ajdodlarimizni bizlarga qoldirgan bebaho meroslarini qayta tiklash, ularni tadqiq qilib o'rganish jarayoni boshlandi. Mana istiqloldan oldin faqat shu Sovet Ittifoqi respublikalarini bittagina shu musulmonlar uchun Buxoroi Sharifda bittagina madrasasi bo'lgan, Mir Arab madrasasi. U 7 yillik qilib ochilgan, mana hozirda qisqartirib 4 yilga keltirildi. Men kamina 1976 yili şu Buxoroi Sharifdagi Mir Arab madrasasida ham mudarslik qilib dars berganman. Keyin bu İmom Buxoriy nomidagi İslom Ma'hadi, Toshkent İslom Ma'hadida ham ko'p vaqtlar dars berganman, chunki shu O'rta Osiyo Qozog'iston musulmonlari idorasi edi oldin, istiqloldan oldin 5ta shu qo'shni respublikalarga bitta diniy idora va bitta muftiy bo'lardi. Sovet ittifoqi bo'yicha 4ta diniy idora bo'lgan. Ana shu diniy idorada turli lavozimlarda ishlab turib, bizga o'xshagan o'sha mutaxassislar Ma'hadda va Buxorodagi Mir Arab madrasasida ham mudarslik qilib dars ham berganmiz. Mana hozir juda ham xursand bo'lib o'tiribmanki, shu Ma'hadni 50 yillik yubileyi taraddudi bo'layotgan ekan. Haqiqatan ham bu Ma'hadda sobiq Sovet ittifoqida yashagan musulmonlarni vakillari kelib o'qigan. Bu Ma'hadni marhum ustozimiz O'rta Osiyo Qozog'iston musulmonlarining raisi muftiy hazrat Ziyoviddin Qoraka Boboxonov ochganlar. O vaqtlarda madrasa ochish ham juda qiyin bo'lgan edi. Lekin bu kishini hurmatlari, obro'lari sabab bo'lib ana shu Ma'had ochilgan. Bu Ma'had mana endi hozirgi kunda bu yerda dars beradigan mudarrislarni ham taniyman. Juda ham oliy ma'lumotli. Ham xorijiy mamlakatlarda o'qib kelgan yetuk mutaxassislar bu Ma'hadda mudarrislik qilishadi, dars berishadi. Men o'zim ham shu Ma'hadni bitiruvchisi bo'lganim uchun hamda shu oliy Ma'hadda ko'p vaqtlar dars berib talabalarimizga mudarrislik qilganim uchun bu Ma'hadni juda ham yaxshi ko'raman. Ham mana bu bo'layotgan yubileylarini tabriklayman. Ilohim mana shu yerda yurtimizni yoshlari diniy ta'lim olib büyük ajdodlarimizni bebaho meroslarini o'rganib, dunyo tillariga tarjima qilishga o'tib, bizni yurtimiz qanday ulug' zotlarni yurti ekanligi, İmom Buxoriylar, İmom Termiziylar, mana tasavvufda Bahouddin Naqshbandlar, tamom bu yerda minglab ulug' shariat peshvolari yu ham tasavvuf mashoyixlari o'tgan yurtligi va ulardan ko'p mana adabiy meroslar qolganligi va ularni qancha qismi o'tgan asrni qatag'on yillarida yo'q bo'lib ketgan bo'lsa-da, hozir ham juda yetarli darajada saqlanib qolganligi bu juda ham quvonchli gapki, hozir mana Islom sivilizatsiyasi markazi qurilyapti. Bitta vazifasidan biri mana shu markazni xorijiy mamlakatlarga chiqib ketgan bizni ajdodlarimizning asarlarini
qaytarib yo o'zini olib kelish yo juda bo'lmasa nusxa olib o'sha nusxasini olib kelish jarayoni boshlangan. Bu bilan ko'ryapsizmi, oldingi yo'qotgan qadriyatlarimizni qayta tiklanyapti. Joy-joyiga qo'yilyapti. Bu juda ham quvonchli. Hali ko'p xayrli ishlar qilinadi, ko'p ilmiy tadqiqot ishlari qilinadi. Bu narsalarga jur'at qilish qiyin edi oldin. Alhamdulillah yurtimizdagi mana bu vijdon erkinligi, din erkinligi, mana bu ilm islomiy fanlarga, diniy fanlarga bo'lgan e'tibor Xudo xohlasa kelajakda shunday rivoj topadiki, umidimiz o'sha Imom Buxoriylar, Imom Tirmiziylarga o'xshagan qanchadan qancha aziz avliyolar o'tgan bo'lsalar, shularning avlodi mana davom etib kelyapti. Mana endi yana yurtimizdan mana shunday ulug' allomalar muqaddas islom dinimizni tadqiq etib, butun dunyoga nashr qiladigan ulug' katta-katta bir kitoblar yozadigan olimlar chiqib borishi davom etadi va dunyoga biz yana o'zimizni yurtimizni qanchalik islom dini bilan munavvar bo'lib kelganligi va qancha qarshilik, qancha qiyinchiliklarga qaramasdan shu yurtimizni tarbiya olgan yoshlari islom diniga qanchalik rag'bat qilib hozirgi paytda dunyoga chiqishga tayyor bo'lib turganliklarini jahonga Xudo xohlasa ko'rsatamiz. Alloh subhanahu va taolo bu islom Toshkent islom mahadini keyingi faoliyatida ham Alloh taolo shunday bir o'zi madadkor bo'lsinki, bu joydan, bu oliy maskandan yetuk ulamolarni chiqib borishligini, davom etishligini Alloh subhanahu va taolodan tilab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.